assalomu alaykum hurmatli obunachilar kanalimizni muntazam kuzatib borayotgan bizni aziz muxlislarimiz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna like, bo'lishni unutmanglar layk bosishni ham unutmanglar kanalimiz yanam kengnroq tarqalishi uchun hurmatli obunachilar ko'rib turganingizdek, mana bunday go'zal chiroyli vazonlarni sizlarga ko'rsatmoqchimiz bu vazonlarimizga 7 ta tuvak sig'adi ko'rib turganingizdek, joyni juda ham ekonom hisob bo'ladi ayniqsa qish fastligga kelganda joyimiz ozgina kamroq bo'lib qoladi shuning uchun agar xohlovchilar bo'lsa bemalol telefon qilishinglar mumkin to'qson to'rtlik kodi bilan ellik to'qson nomerlariga nol ellik olti ellik to'qson nomerlariga telefon qilib zakaz qilishinglar mumkin bo'ladi ha xohlasanglar qora xohlasanglar qizil ranglarda qilib berishadi hurmatli achilar hozir butun o'zbekiston bo'ylab buni dostavkа ham bor pochtadan chiqarib yuboramiz ko'rib <görb> turganinglardek bu o'zimizni fikuslarimiz bendjraminlarimiz bu yoqdaпеты u yoqda зеленыйsi o'zimizni hovlimiz hozir sizlarga bu joyda agarda men oddiydan qo'ydim gullarni sizlar osilib turadigan gullar qo'ysanglar yana ham chiroyli turadi hozir bunday qaraganda ham chiroyli turibdi hammasi ham yanayam chiroyli turgan bo'lardi agar manashui ichi to'ldir gerang gullab tursa undan ham chiroyli bo'ladi hurmatli obunachilar hozir sizlarga gartenziyamizni ne? gullaganini ko'rsatamiz bu bizda hozir ikki yoshligi ikki yoshlig o'tgan yili bir yoshligini ekkanmiz ko'rib turganinglardek mana katta katta bo'lib gulladi oq shoxlarini ha, hali to'plab qo'yganmiz yo'q to'plab qo'ysak ham bo'ladi biz buni yana ham qolgan ko'p nimalarni kesib olganmizda shoxlarini qalamcha qilgan mana ikkinchi yil o'sha gulini uh, kattaligi ket, bu qancha yoshi katta bo'lsa shuncha um, gulini nimasi ham ket, razmeri ham katta bo'lib boraveradi keyin oq sortimi pushti sortimi qizil sortimi hammasi avvaliga oq gulli edi bu gorteniyalar keyin yiliga uch marotaba gullatib olsangiz bo'ladi gortenziyani gullab bo'lgan svetanosini kesangiz shox yonboshidan chiqadi u ham gullaydi hurmatli hurmatlibunachilar rang kiritishga keladigan bo'lsak uni tabiat kirgizadi kechasi sovuq kunduzi issiq bo'lgan mahallarda o'zi rang kiradi ranglari juda yam chiroyli bo'ladi hurmatli obunachilar keyin ko'chatlari bormi deydigan bo'lsanglar bor ularni ham hozir ko'rsatamiz juda judayam chiroyli mana bunday sveti ham bor bu ham o'zi asli qizil bo'lib ketadi keyin geranlarimiz ham bor italyanskiy geranlarimiz sotuvda chiroylilari bor hozir mana bu sotda chiroyli turar ekan bu ham judayam chiroyli turar ekan mana bu limelight degan sortimiz hali полностью ochilib bo'lgani yo'q bu limelight degan sortimiz салатовый yaqinroq degan sortimizdan sizlarga hozir gartenziyamizni sotildisini ham ko'rsatamiz ko'rib turganinglardek bu gartenziyalarimiz bu, bu sanday frize ikki yoshligi sanday frize mana ko'chati qo'limizda mana bulari mashinada kelayotganda yo'lda kelayotganda chiqarganlari bunday qo'limiz bilan qilsak ko'rib turganinglardek mana kurtaklari yani ko'pgina sotuvga endi qo'yamiz telegram kanalga qo'yib qo'ydik youtubega endi qo'yapmiz hurmatli so, onahlar ko'chatlari yaxshi holatlari juda yam yaxshi hozir qolganini ham ko'rsatamiz bu yil gullaydimi deganlar ham judayam ko'p bo'ladi albatta gullaydi mana mana shular uje g'unhalayapti desak ham bo'ladi albatta bular edi mana ko'chat o'zi juda yam yaxshi ko'rib turganinglardek mana kurtaklari hamma joylardan bor olaman desanglar <laughs> kurtaklari hamma joylardan chiqyapti bu sanday fraze degan sortimiz pushti pushti sorti <laughs> ko'chati holati yaxshi mana bu самарскай лидия sortimiz самарская лидия ham kelgan bu safar ko'proq zakaz qildik o'tgan safar ko'pchilikka judayam ko'pchilik yetmay qolgan bu ham xuddi mana shunday yonlaridan chiqaryapti ko'rib turganinglardek bu mana shu yo'lda kelayotganda chiqarganlari уже 'unchalab turganlari ham bor kichkinaroq ug'unchalab turganlari ham bor donasi bir yuz ellik mingdan telefon qilib bemalol zakaz qilishinglar mumkin bo'ladi to'qson to'rtlik kodi bilan nol ellik olti yigirma to'qson nomerlariga va nol ellik olti ellik to'qson nomerlariga ham telefon qilib zakaz qilishinglar mumkin bo'ladi bu och pushti sortimiz bu ham gullaydi bu, bu yil mana buni ham bunchasi bor bir yoshliklar ham albatta gullaydi buni juda judayam ko'pchilik so'raydi bu oppoq bar. sortimiz tuvaylarda bular ham o'sha bir litrlik voy mana p девять gorshок bu ko'rinishi hozir eksa bo'ladimi degan savol ham bo'ladi bular tuvaydaligi uchun albatta hozir eksanglar ham bo'ladi ularda unaqa stress nima bo'lmaydi shuning uchun eksanglar bo'laveradi Hörmətli abunecilər, zakaziyərləri bəktəmis. Sağ olun, salamətliyin. Olu